Guletga chiqdik, Guletga. Guletdan. Ya do'stim, qachon ketamiz endi Xabarovskdan? Qachon Olib qo'yamiz, ular Vovaga suyrak bo'lib qolsa, qanday? Qachon bu endi turmadan qutulamiz endi? Uni qachon? Lekin ana o'sha gulet joyi katta ekan. Ovqatga kenglar, ovqatga. Telefon bor, loy olib qo'yamiz. Telefonlarni olib ketib qolishlari mumkin. Telefon. O'chiring. Bu jo'ram bilan qachon qarasa turmada ko'rishar ekanmiz. Qaraysizlar, Repinoch endi bu nima ekan bu? Короче, Repinoch ekan bu, o'chini olmayapti. Kamera olyapti, kamera. Ana, короче, mana o'tirgan joylarimiz. Gap eshitdim. Kamera olib qo'yibdi hozir yana. Короче, bizni yana ushlab olishdi. Qarangda, bir marta bo'lar odamda. Ikkinchi marta yana qanday shu odam bilan yana tushib qolishim mumkin? Ha, bitta joyga ikkalamiz bir vaqtda-da. Bilmadim endi, yo qo'yib yuborishadi, yo yana O'zbekistonga jo'natib yuborishadi-da. Layklarni bosamiz, xudo xolasa. Chiqamiz biz. Nimaga deganda bitta dokumentimiz bor. Передача olib kelgan. Orqamizdan lekin narsa olib keladigan odam yo'q bu yerda lekin. Yangacham bor lekin yangam olib kelishi mumkin. Assalomu alaykum hammaga. Kim qaylarda yuribdi? Repinoch a'zolari. Qochib ketdingizlar barilari chidalmay. Yuristim, endi sizni yuristligingiz ana shu yerda lekin ishlab qolishi mumkin. Tashqaridasiz. Yordam qilmasangiz bo'lmaydi. Bo'ldi, o'chiring. Давай, пока. Bo'pti. Давайте, ребята. Мы в спецприеме, блин. Если что, приезжайте. Zohid aka передача olib keling, qayerda deydi? Almatadan. Biron narsa olib kelinglar kelayotgan paytda. Mana o'tirgan ahvolimiz, bu yerda hech narsa yo'q. Mana tansiq taomlarimiz yesa kesanglar. Bo'ldi. Bo'pti. До встречи.